ha navalniy yomon ha u nima yomon ochiq aytsak navalniy aresti u jinoyat o'zbekiston misolida korrupsiyaga qarshi kurash qanaqa ko'rinishda ketishi keak davlatda ikki yo'l bor tepadanyu pastdan bu amir sharifullin o'ttiz olti yoshli toshkentlik yigitning hibsga olingan rossiyalik muxolifat faoli aleksey navalniy ozodligi talab etilgan plakat bilan surati qizg'in muhokamalarga sabab bo'lgan 23 yanvar kuni 10 minglab rossiyaliklar prezident putinning ashaddiy tanqidchisi bo'lmish navalniyni dastaklab ommaviy namoyishlarga chiqqanlar rossiyaning yaqin tarixidagi eng yirik ommaviy namoyishlardan biri o'laroq e'tirof etilgan norozilik aksiyalari davomida odamlar navalniyni zudlik bilan ozod etish hamda korrupsiyaga chek qo'yish talabini ilgari surganlar shu kuni amir ham poytaxt toshkentda o'ziga xos bir kishilik namoyish o'tkazgan biz amirning rossiyalik mansabdorlar qo'l urgan korrupsiya holatlarini fosh etib kelishi ortidan tanilgan aleksey navalniyni nega qo'llab quvvatlashga qaror qilgani va uning o'zbekistondagi korrupsiya masalasiga oid qarashlarini bilishga qiziqdik дaло korrupsiya u korrupsiyani korrupsiya yo'q bo'lsin свобода mm нвально -hmm. ozod qilar ozod qilinsin bu so'zlar bilan nimani aytmoqchi bo'ldingiz kecha o'sha tarqalgan rasmlaringizda nval поддержка berish chunki korrupsiya u birinchi bo'lib birinchidan u odamlardan davlatga ishonchilikni o'ldiradi и shu поддержка то что dunyoda korrupsiya tezroq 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 tugasin navalьныйni o'zbekistondan turib ommaviy tarzda qo'llab quvvatlayotgan birinchi odam bo'ldim deb hisoblaysizmi birinchi emas yana bitta odam bor edi chunki chiqqanda man bilardim что qanaqadir aksiya гда tarqatish сmысла нету bepaydo o'zim o'zim chiqdim qildim qildim что там дальше будет kimdir chiqadimi chiqmaydimi manga shu qiziq ham yo'q edi ya'ni sizda hech qanday reja yoki niyat bo'lmagan bu ishingiz odamlarni ko'chaga chiqishga da'vat qilishiga ha yo'q shu plakat bilan suratga tushishdan oldin e, o'ylab ko'rmadingizmi agar rasmim tarqab ketgudek bo'lsa e, yoki rasmiylar tomonidan yoki o'zbekiston jamiyati e, tomonidan menga nisbatan qanday munosabat bo'lar ekan qanaqa fikr bildirar ekan odamlar bu e, suratim haqida bu ishim haqida shu haqida o'ylab ko'rdingizmi nimalar xayolingizga keldi en birinchi то что bizda korrupsiya <laughs> shu bilan tugaydi deb

qanaqa bo'lishini bilishni xohladingiz qanaqa bo'ldi odamlarning munosabati ko'ryapsiz sakson foiz janjal urush nimaga nimaga siz qarshi ha navalniy yomon a u u a nima yomon ha chunki u rossiyani buzmoqchi nimadan u sizga aytyapti insonlar sizni aldayaptilar <laughs> sizni davlat aldayapti nimaga u yomon <laughs> javobi yo'q <laughs> navalniy fosh etayotgan <laughs> korrupsiya <laughs> holatlari bu faqatgina rossiyaga taalluqlimi yoki bunday manzara butun mustaqil davlatlar hamdo'stligi ya'ni sng hududida keng tarqalganmi ну прин korrupsiya u butun dunyodada masalan

люboy insonda любой davlatda любой mamlakatning fuqarosida shveytsariya bo'lsa ham germaniya bo'lsa ham baribir qanaqadir shaytonchilik bo'ladi давай man pulni olaman hech kim bilmaydi ну u tanish bilish qilaman manga ham yaxshi bo'ladi u odamga ham yaxshi bo'ladi boshqalarga boshqalarning nima shi bor deb ну nima demokratik davlatlarda yevropada amerikalarda shu korrupsiya korrupsion ishlar bilinsa сразу prokuratura shu ishni qaraydis shug'ullanadi полный kim bo'lsa prezident ham bo'lsa hami ministr bo'lsahammi shu jinoyat ishlar полный jinoyat ishi ochiladi полный расследование и hozirgi kundagi o'zbekistondagi korrupsiyaga qarshi kurashish ishlarini qanday baholaysiz mana masalan o'tgan yili o'zbekistonda birinchi bor korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tashkil etildi no, uh, uh, aytdingiz uh, bir yildan у beri shu agentlik agentsva ochilgan natijalari qani lekin oxirgi kunlarda oxirgi paytda bir tendensiya ko'zga tashlanyapti blogerlar bir qancha blogerlar uh, asosan mahalliy hokimlik mahalliy hokimiyat darajasidagi mansabdorlar qo'l urgan Uh, korrupsiya holatlari haqida yozishmoqda va bunga uh, davlat idoralari davlat tashkilotlari masalan o'sha korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tezkorlik bilan e'tibor qaratib o'sha ishlar bo'yicha ish uh, ochishmoqda nima deb o'ylaysiz bu yetarlimi u kamida shu haqida gap gaplashish kerak kamida ke, o'zi qanaqadir страничкani ochsa yoki o'zini kanalini ochsa хотя бы bir oyda bir marta anons qilib masalan fevral fevral o'tdi biz shuncha shuncha ish qildik shunaqa shunaqa odamlar haqida shunaqa shunaqa вот отчет bo'lsa и любой odam любой moment kirib o'qib o'ziga informatsiya olib a bizda ham korrupsiya bilan boрется да kurashish bizda o'zbekistonda ham korrupsiya bilan kurashadi shunaqa bo'lsa может boshqacha bo'lardi